Lekin aslidan xatoman. Men Saxovat shkolga keldim. Sharoitlar zo'r ekan, ustozlari zo'r. Men 5-sinf o'quvchisiman. Saxovat shkolda ingliz tili, rus tili, matematika, biologiya sohasida o'qiydigan fanlar bor ekan. Sizlar ham kelinglar, sizlarni kutib qolamiz. Men ismim Bekmirjon Rafiqulov Abdujabborov. Men Bekka Saxovat shkolda o'qishga yaxshi, o'qishlar yaxshi, ustozlar yaxshi. Men ingliz tili bilan matematika qatnashyapman. Bu yerda ham ustozlar yaxshi ekan. Sharoitlari, dars o'tishlari, dars jarayonlari yaxshi. Sizlarni ham kutib qolaman. Mana shu darslar zo'r. Sizlarni ham kutib qolaman o'qishinglarni. Hali sizlar, men Orozimman. O'quv markaziga keldim-da. Ustozlar zo'r. Hammasi yaxshi. Mazza qo'yganda lekin. O'xshaymiz. Sizlar ham kelinglar, mazza qilasizlar.